Ko'p millatli xalqimizning erkin va farovon hayot tarzini ta'minlash maqsadida fuqarolikni rasmiylashtirish bo'yicha tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilish to'g'risidagi farmoni ko'plab hamyurtlarimizga chinakam bayramona kayfiyat bag'ishladi. Toshkent viloyati hokimligida 33 nafar yurtdoshimizga fuqarolik hujjatlari tantanali ravishda topshirildi. Mustaqilligimizning 33 yilligi oldidan bu farmon yurtdoshlarimizga katta quvonch ulashdi. Bu ishlar nafaqat ularning huquqiy maqomini rasman tan olish, balki ularga yurtimizda to'laqonli hayot kechirish, o'z huquq va majburiyatlarini to'liq amalga oshirish imkoniyatini ham beradi. Mustaqillik bayrami arafasida bunday yangiliklar nafaqat mazkur fuqarolar, balki butun xalqimiz uchun quvonchli hodisa bo'ldi desak, yanglishmagan bo'lamiz. Necha yillardan beri mana shu orzuyim edi. Hozirgi kunda qo'shaloq bayram bo'ldi oilamiz uchun. O'zimga va o'g'limga fuqarolik oldik. Hammalaringga katta rahmat prezidentimizga. Bugundan keyin mana shu butun xalqimizga, vatanimizga xizmat qilishga sidqidan va'da beramiz. 33 yillik armonlarim mana bugun ushaldi. O'zbekiston fuqaroligini oldim. Buning uchun prezidentimizga rahmat. Mana bu pasportni olib farzandlarim bilan O'zbekiston uchun xizmat qilishga va'da beraman. Davlatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan bunday insonparvarlik choralari mamlakatimizda fuqarolarning huquq va manfaatlari himoya qilinishini, ularning baxtli hayoti uchun barcha sharoitlar yaratilayotganini yana bir bor isbotidir. Bu kabi e'tibor va g'amxo'rlik yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning xalq farovonligi yo'lidagi muhim qadamlardan biri ekanligini ko'rsatadi.